Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda AQSh Yevropaga o'z viziyasini joylashtirdi. U Ukraina hududiga kirishga tayyor turadi. Zelenskiy Rossiya bilan muzokaralar o'tkazishi mumkin bo'lgan yagona shartini aytdi. Rossiyaga O'zbekistonda ishlab chiqariladigan avtomobil mutlovchi qismlari kerak. Itdek xor bo'ldik. Krasnodar o'lkasidan Ukrainaga safarbar qilingan askarlar frontdagi hayotidan yozg'irdi. Toshkentda metroga kirishda sumkasida bomba borligini aytgan qiz qo'lga olindi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum, musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya, O'zbekiston, Moskva, Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari xizmatlarimizni taklif etamiz. Murojaat uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Itdek xor bo'ldik. Krasnodar o'lkasidan Ukrainaga safarbar qilingan askarlar frontdagi hayotidan yozg'irdi. Telegramdagi Next Life kanali Krasnodar o'lkasidan Ukrainaga yuborilgan askarlarning Rossiya hukumatiga murojaatini e'lon qildi. Mobilizatsiya doirasida frontga yo'llangan erkaklar itdek xor bo'lganidan shikoyat qildi. Ularning arziga ko'ra qurol-aslaha, dori-darmon, oziq-ovqat yetishmayapti. Xandaq qazish uchun hatto kurak ham yo'q. O'rmonda o'limimizni kutib, igna ustida o'tiribmiz, deb yozdi askarlar. Prezident Vladimir Putin farmoni bilan joriy yil 21 sentyabr kuni Rossiyada qisman safarbarlik e'lon qilindi. Ommaviy axborot vositalarida o'nlab safarbar qilingan fuqarolar hali Ukrainaga yetib bormay, o'z joniga qasd qilishi, xastalik, mushtlashuvlar sabab vafot etgan haqida xabarlar berildi. AQSh Yevropaga o'z viziyasini joylashtirdi. U Ukraina hududiga kirishga tayyor turadi. AQSh 80 yil ichida birinchi marta Yevropaga 4.7 ming harbiydan iborat baqiroq burgutlar diviziyasini joylashtirdi. Ular harbiy mashg'ulotlarda qatnashadi. Bu haqda CBS News xabar bermoqda. Diviziya qo'mondonining aytishicha, nizo kuchaygan yoki NATOga hujum bo'lgan taqdirda u Ukraina hududiga kirishga tayyor turadi. 101 havo desant diviziyasi 4.7 ming harbiydan iborat yengil piyodalar guruhi bo'lib, u Ruminiya hududiga joylashtirilgan. CBS News uni elita diviziyalardan biri deb atamoqda. Biz NATO yerlarining har bir dyumini himoya qilishga tayyormiz. Biz yengil piyodalar guruhimiz, lekin bu harakatchanlikni aviatsiya va havo hujumlari uchun ham qo'llay olamiz, dedi diviziya qo'mondoni o'rinbosari Jon Lyubas. Zelenskiy Rossiya bilan muzokaralar o'tkazishi mumkin bo'lgan yagona shartini aytdi. Ular muzokaralar olib borishni xohlasalar, hududlarimizni bizga qaytarib berishlari kerak. Ular bizning hududlarimizdan chiqib, 1991 yilgi xalqaro tan olingan chegaralar doirasiga qaytishlari kerak. Keyin biz qanday formatda va kim bilan gaplashishga tayyorligimizni aytamiz, dedi Zelenskiy. Rossiyaga O'zbekistonda ishlab chiqariladigan avtomobil mutlovchi qismlari kerak. Rossiya O'zbekiston ishlab chiqaruvchilaridan avtomobil mutlovchi qismlari yetkazib berishdan manfaatdor. Bu haqda O'zbekiston bilan iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiya yig'ilishida Sanoat va savdo vazirligi rahbari Denis Manturov ma'lum qildi, deb yozmoqda TASS. Bizni bozorlarimizga o'zbek avtomobil mutlovchilari ishlab chiqaruvchilari kelish ham qiziqtirmoqda. Hozir buning uchun ancha qulay vaziyat yuzaga kelmoqda, dedi Manturov. Ukraina bilan urush tufayli g'arb ishlab chiqaruvchilari Rossiya avtomobil bozorini tark eta boshladilar. Loyda Manturov xorijiy komponentlarni Xitoydan yetkazib berish bilan ajratish mumkinligini e'lon qilgandi. Toshkentda metroga kirishda sumkasida bomba borligini aytgan qiz qo'lga olindi. Joriy yilning 22 oktyabr kuni Toshkent metropolitenining O'zbekiston liniyasi Alisher Navoiy bekatida 2003 yilda tug'ilgan qiz sumkasida bomba borligini aytgan uchun ushlandi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi Transport va turizm obyektlari xavfsizligini ta'minlash departamenti matbuot xizmati xabar berdi. Qiz stansiyaning avtomatik o'tkazish punktining birinchi vestibulida o'z xizmat vazifalarini bajarayotgan metropolitenda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimi tomonidan to'xtatilgan. Xodim fuqarodan uning sumkasini ko'rsatishini so'raganda u sumkasida bomba borligini aytgan. Ko'rsatmalarga ko'ra, metropoliten xodimlari zudlik bilan yaqin atrofdagi hududni o'rab olgan va voqea haqida navbatchilik bo'limiga xabar bergan. Shundan so'ng voqea joyiga Ichki ishlar vazirligi maxsus operatsiyalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi guruhi yetib kelgan. Qiz vaqtincha hibsga olingan, qizning sumkasi ko'zdan kechirilgan chog'da unda portlovchi moslama topilmagan. Shundan so'ng dalolatnoma tuzilgan. Xodimlar qizdan nima uchun sumkasida bomba bor deb aytganini so'raganda, qiz uning kayfiyati yaxshi ekanini va shu tarzda hazil qilishga qaror qilganini aytgan. Qiz xodimlar tomonidan Shayxontohur tumani 3-sonli ishlar bo'limiga olib ketilgan. Endi xato qilishga haqqimiz yo'q, chunki infrastruktura ko'tarmaydi. Shavkat Mirziyoyev. Endi xato qilishga haqqimiz yo'qki, infrastruktura ko'tarmaydi. Men nima uchun u joyni tanladim? Biz mana shu yangi Toshkentda qurish bo'yicha rejalarimiz 500 ming aholini kelajakda 1 million aholini ko'chirish. Arda hozircha imkoniyat bor. Agar buni hozir biz resurs, rezerv qilib uni tanlanmasak, bir 10 yil, 20 yildan keyin yashab bo'lmaydi shahar. Odamlar norozi bo'ladi, kasal ko'payadi, avariya ko'payadi.
Umuman ekologiya mutlaqo buzilib ketadi. Zelenskiy NATOni Kremlga javob qaytarishga chaqirdi. Rossiya Ukraina prezidenti devoniga yadroviy zarba bergan taqdirda dunyo Rossiya Federatsiyasiga qaror qabul qilish markaziga zarba bilan javob berishi kerak. AQSh armiyasi Ukrainadagi urushda ishtirok etishi mumkin. Markaziy razvedka boshqarmasi sobiq direktori Devis Peterovs. AQSh va boshqa davlatlar Rossiyaning harakatlariga u yoki bu tarzda javob qaytarishi mumkin. Ammo NATO kuchlari sifatida emas, AQSh yetakchiligidagi ko'p millatli kuch sifatida. Eron Turkiya bilan chegarada harbiy mashg'ulotlar boshladi. Mashg'ulotlar mamlakat shimoli-g'arbidagi G'arbiy Ozarbayjon viloyatida, Posiva Piranshahr aholi punktlari hududida bo'linmalarning jangovar tayyorgarligini oshirish maqsadida tungi operatsiyalar ko'rinishida quruqlikdagi qo'shinlar ishtirokida o'tkazilmoqda. Qirg'izistonda siyosatchilar va faollarning uylarida tintuv o'tkazildi. Qirg'iziston huquq-tartibot idoralari xodimlari Kemperobod suv omborining O'zbekistonga berilishiga qarshi chiqqan siyosatchilar, faollar va blogerlar uylarida tintuv o'tkazmoqda. Sputnik Qirg'iziston xabariga ko'ra, bu ma'lumotlarni Qirg'iziston ombudsmani Atir Abdurahmonov tasdiqlagan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, politsiyachilar bir qancha siyosatchilar va faollarning uylariga borishgan. Men bundan xabar topishim bilan xodimlarga ko'rsatmalar berib, ularni Pervomoy, Alamodon, Svertlov tumanlari ichki ishlar bo'linmalari shuningdek 7-chi bosh tergov boshqarmasiga yubordim. U yerda odamlar tintuvdan so'ng olib ketishlari mumkin edi, dedi Abdurahmatov. Uning so'zlariga ko'ra, faollar va siyosatchilar ommaviy tartibsizliklarni tayyorlashda ayblanmoqda. Mamlakat ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati bu haqda keyinroq ma'lumot berishga va'da bergan. Suriyadagi AQSh harbiy bazasi raketa hujumiga uchradi. 23 oktyabr kuni Suriyaning Dayr az-Zar viloyatidagi Omar neft koni yaqinida joylashgan AQSh harbiy bazasi raketa hujumiga uchradi. Bu haqda Iroqning Al-Alam telekanali xabar bermoqda. Qayd etilishicha, bazaga kelib chiqishi noma'lum bo'lgan dron hujum qilgan. Hujum uchun javobgarlikni hech kim o'z zimmasiga olmagan. AQSh ham voqeaga izoh bermagan. Raketa hujumi oqibatida 5 ta portlash sodir bo'lgan. Bu holat yong'inga olib kelgan. Shuningdek, jabrlanganlar bor yoki yo'qligi noma'lum. Otishma Iroq bilan chegaradosh hududdan amalga oshirilgan. Ommaviy axborot vositalarining ma'lumotlariga ko'ra, G'arb koalitsiyasining vertolyotlari bunga javoban El-Mayadin va Zeyben yaqinidagi Shia otryadlari pozitsiyalariga zarba bergan.